Hammaga assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan Kamina Kamtarin Ali. Hammaga assalomu alaykum azizlar. Qalaysizlar, chotkimi, ishlab bo'lyaptimi? Nima gap, nima so'z, nima yangiliklar? Jonlaring sog'mi, omonmi? Nima demoqchiman? Bugun zalga tayyorlanyapman. Короче, har kuni har kuni через день zalga masalan borishga sekin-sekin nima deydi, nastroy qilib oldim. Inshaalloh. Hozir soat 5 bo'libdi. Вот так. Bugun nechinchi число? Число nechi? 7-aprel. 7-aprel. Endi hozir tak, hozir 7-aprel, bugun soat 5. Hozir endi sekin zalga ketyapman. Haligi fikrlarim ikkilanib ketyapti, hozir bir ko'p gapni qaytarib nima qilaman. Proteinchik ichib oldim, zaldan oldin ichdim bugun, cho'tim. Nичего страшного, chut dozani ko'paytiramiz. Necha kilo bo'lganman? Qiziqmi? Ketdi unda. Где-то yarim kilo, 1 kilodan oshiqrog'ini olib tashlaymiz hozir kiyimga, to'da-sudaga. Qayerdadir 70 lar bor. 70 lar bor. Всё, от души. Hammaga обнял. Sekin yo'lga chiqib, hozir davom ettiramiz videoni. Ey do'stim, qalaysan? Sog'liqlaring yaxshimi, bo'lyaptimi? Ishlar yaxshimi, joyidami hammasi? Sekin-sekinmi? O'xshamayapti. Bilaman do'stim. O'xshamaydi boshiga. Vashshe motivatsiyani yirtib qo'yadigan keyin bordi. Ладно. Главное, mana bu boshlab olish. Главное, mana bu noto'g'ri gapirib, qanaqadir bir nima deydi? Mana bu drish zalga kelib yuribdi, bunaqa maykalar kiyib, oyog'ini qarab, to'da-suda ko'p gaplar bo'ladi-da. Lekin o'shalarga e'tibor bermaslik kerak. Постоянно bitta joyda tishlaringni uzishga harakat qilish kerak. Постоянно до конца borish kerak. Men hozir shuncha odam menga qarab turibdi, lekin men syomka qilyapman. Gapiryapman, menda hozir vнимание bor, lekin u narsalarga qaramaymizda, bizda maqsad bor oldimizda, o'sha maqsadga qarab faqat harakatlashamiz. Faqat o'shanga qarab, faqat gaz, ding, bro. Только tashlab qo'ymaslik kerak. Hech kim seni o'rningga mana bu yerga kelib zalga nima qiladi, nabor qilmaydi yoki bir hech kim seni o'rningdan kachasi qilmaydi. Hech kim seni o'rningdan chiqib pul topmaydi. Hech kim seni o'rningga kontent topib bermaydi yoki o'zing faqat bitta o'zingsan, faqat gazni bosgin. Ota-onaga, bitta amtiraga qarab qolish kerak emas. Faqat gaz. Boshqa yo'li yo'q. Shuning uchun Ali akangni maslahat mana shunaqa. Ali akangni mana shunaqa maslahat. Nima deydi? Erkak bo'lib, qo'lga olib, to'lka gaz. Faqat gaz. Inshaalloh mana hozir 70 kiloga 71-72 kilodaman hozir. Endi maqsad 80 ga qarab ketish. 80 ga qarab ketish. Va bu to'lka kontent, to'lka вообще cho'tki niyatlar bor. Inshaalloh avvalambor faqat harakatda, faqat va yana faqat harakatda. Hech qachon to'xtab qolmaydi. Men senga ishonaman, gaz. Tak, men bugun уже ishxonadaman, hozir ishda. Kechaga video hozir montaj qildim, video oldim. Nimaga? Как его? CapCut'da montaj qilib oldim. Hozir mana shu qo'yib olay, ozroq. Ops. Shunaqa gaplar azizlar. Men hozir полностью kontentga berilyapman, чтобы O'zbekiston ketish niyat bor yaqin orada. O'zbekistonga borgancha qanaqadir bir podpishchilar yig'ib, Instagramda, YouTube'da mana shu o'zbek tilida ham, rus tilida ham mana shu kontentdan borish niyatim bor. Inshaalloh trading, content
yana shu angliyskiy shu tomonlari bilan faqat vперед, короче. Faqat vперед. Oldinda maqsadlar katta. Hozir kecha videoga ola olmadim bu tomonni. O'zbek bitta brat trener bo'libdi bizning zalga kelib bitta narsalarni o'rgatib, yana aytdiki, agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, men sizga trenerlik qila olaman deb shunaqa puliga kelishsak, ko'ramiz. O'rgataman sizga bir ikkita narsalarni noto'g'ri qilyapsiz, texnikani uncha yaxshi bilmas ekansiz deyapti. Nega смотрят друзья, говорят, что ты там снимает, он говорит, что такое, говорит. Nичего страшного, qaramaymiz. E'tibor bermaymiz tashlang. Faqat bizda oldinda maqsad bor, maqsadga qarab ketaveramiz. Ko'ramiz, agar o'xshab qolsa, o'sha brat bilan ozroq bir ikkita trenovkani ko'ramiz. Texnikalarni o'rgataman agar deyapti. O'zbek ekan, o'zimizdan pulni ham kelishtirib beraman deyapti, aka. Trenovkalarni ko'ramiz. Atak hammaga rahmat azizlar. Podpiskani, like deb ayamanglar. Yana ham yangi, yana ham qiziqroq videolar qilishga harakat qilaman. От души всех обнимаю. На работе грузинский ресторанчик. Вот так вот выглядит. Опс. Hozir kunni boshlanishi, shuning uchun odam kamroq. Listen.